E oshna, ayt, nimaga holating chataq? Eplolmay yuraging ezilyaptimi? Как будто man etda bitta o'zingni. Ishlaring chuchvara bo'p qolyaptimi? Ishingda foyda yo'q, ahvoling chataq. Ro'zg'orni onchaligi bilinyaptimi? Ishongan oshlaring betingga qarab, "Hozir kelaman", deb ketvoryaptimi? E diqqat olma, hal bo'lib qolar ashi ishlaram. Nayeringdan chiqadi yaxshi-yu yomonam. Istasang, topib olasan любой yo'lini. Bu zamonga boqmasang, boqmaydi zamonam. Ondanam, mondanam, hu anolardanam qolib ketib qoladi mashi dunyo. Ammangdan, tog'ingdan, даже katta xolingdan qidirmay qo'yaver, bo'ptimi? Ato, diqqat olma, ishlaring гречка bo'lib qolayotgan bo'lsa ham, oshnalaring yaningda turmay qolsa ham, kecha "Oshna, gapir, seni gaping вообще dahshat" desa ham, ketaverayotganlarga ham siqilma. Xullas, aka, qarab turib olmasdan layk bosib yuboring, sog' bo'lasizlar.